keling bugun gel elektroforez bilan yaqindan tanishamiz gel elektroforez bu dnk fragmentlarini ya'ni dnk bo'laklarini bir biridan ajratishga asoslangan keling yaxshisi hozir jarayonning nomiga e'tiborimizni qaratamiz gel so'ziga e'tibor beradigan bo'lsak demak jarayonda gel ishtirok etishini bilishimiz mumkin demak elektrofarez jarayonida gelning ham ahamiyati katta qolaversa elektrofarez so'zi qanday ma'noga egaki jarayonning nomiga mana shu so'z qo'yilgan elektro so'zidan bilishimiz mumkin demak jarayonda elektrodlardan keladigan elektr kuchlari ham ahamiyatli farez so'zi qanday ma'noni bildiradi farez bu harakatlanish ko'chish migratsiya degan ma'nolarga ega demak bu joyda nimadir harakatlanishi kerak mana shu harakatlanadigan molekula esa bu dnk demak gel elektroforez jarayonida gel ustida dnk molekulasi elektr kuchlari ta'sirida bir tomondan ikkinchisiga harakatlanadi aniqroq qilib aytadigan bo'lsam gel elektroforez usulida biz dnk ni katta kichikligi va uning o'lchamiga ko'ra ajratib olishimiz mumkin bo'ladi keling mana shu usul bilan yaqindan tanishamiz tasavvur qiling bizda mana bu joyda uchta probirka bor yoki uchta idish ularning har birida dnk fragmentlari bor dnk bo'laklari bor mana shu eritmalar ichida dnklar mavjud dnk qanchalik katta bo'lmasin biz uni bu eritmada ko'zimiz bilan ko'ra olmaymiz masalan tasavvur qiling juda katta dnk molekulasini tasavvur qiladigan bo'lsak ham uning ichida taxminan besh yuz besh yuz emas besh ming juft asoslar bo'lsin ya'ni azot asoslari mana shu besh ming juft asosga ega bo'lgan dnk molekulasining o'lchamiga e'tibor bersak bu o'lcham taxminan taxminan belgisini qo'yaman bir ikki mikrometrni tashkil etadi bu juda ham kichik o'lcham biz bu o'lchamni ko'zimiz bilan ko'ra olmaymiz chunki bir mikrometr bu millimetrning mingdan bir qismi dnk molekulasi qanchalik katta bo'lmasin uni tarkibida qanchalik ko'p asoslar bo'lmasin biz ularni ko'zimiz bilan ko'ra olmaymiz lekin mana shu elektroforez usulida biz dnk fragmentlarini katta kichikligiga ko'ra ajratib olish imkoniyatiga egamiz qanday qilib mana shu idishlarda demak dnklar bor ular maxsus eritmalarda mana shu eritmalardan olib biz mana bu elektroforez o'tkaziladigan asbobga solishimiz kerak keling yaxshisi mana shu asbob bilan alohida tanishib chiqamiz bu asbobda eng kerakli bo'lgan jihozlardan yoki eng kerakli narsalardan biri bu gel gel bu agaroza ya'ni mana shu elektroforezda ko'p ishlatiladigan gel bu agaroza agaroza asosan suvotlardan olinadi agar usulning nomiga e'tibor bersangiz gel elektroforez demak bu joyda gelning ahamiyati katta sababi mana shu gel ichida yoki gel ustida dnk molekulalari harakatlanadi gel bu jelatinga o'xshash tuzilma demak u o'zida mana shu molekulalarni saqlaydi ya'ni biz dnklarni solsak mana shu dnk molekulalari aynan gelning ustida yoki gelning ichida harakatlanishi mumkin bo'ladi molekula qanday qilib gelning ichida harakatlanishi hozirgi kungacha o'rganilib kelinmoqda lekin afsuski bu hali to'liq kashf etilgani yo'q yoki to'liq o'rganilgani yo'q demak gel sifatida biz ko'pincha agarozadan foydalanishimiz mumkin bu joyda asbobda bufer eritmasining ham ahamiyati katta bufer bu tuzli eritma ya'ni suv va bir qancha tuzdan tashkil topgan eritma u mana shu sistemani mana shu tizimni phash muhitini bir me'yorda saqlab turuvchi eritma muhit juda kislotali bo'lishi ham kerak emas juda asosli bo'lishi ham kerak emas dnk molekulasi uchun kerak bo'ladigan phsh muhitini biz bilishimiz kerak mana shu phsh muhitini biz bufer eritmasi orqali doimiy ravishda ya'ni mana shu elektroforez jarayonida bir xil saqlab turish imkoniyatiga egamiz mana shu eritma orqali zaryadlar bir tomondan ikkinchi tomonga harakatlanib o'tishi mumkin aniqroq qilib aytaman demak bizda hozir mana shu asbobda elektr toki ham kerak elektr tokini biz mana bu elektrodlar yordamida yetkazamiz bu joyda ikki xil elektrod bor musbat elektrod va manfiy elektrod mana shu elektrodlarni biz tok manbasiga ulashimiz orqali bufer eritmasi orqali tok harakatlanib turadi va bu tok dnk molekulasining zaryadiga ta'sir ko'rsatadi dnk molekulasi zaryad nima qiladi deyishingiz mumkin biz buning uchun dnk molekulasining tuzilishiga yana qaytishimiz kerak e'tibor bering mana bu joyda dnk molekulasida fosfat guruhlari bor fosfat guruhlari esa manfiy zaryadli demak dnk molekulasida manfiy zaryad ko'proq mana shu joyda biz agar dnk molekulasini soladigan bo'lsak u mana shu zaryadlarga qarab turib harakatlanadi keling mana shu jarayonni boshlay qolamiz demak mana bu joyda chuqurchalar bor gel qismi ya'ni mana shu şu gel shunday chuqurchalar hosil qilingan holatda bo'ladi ya'ni gelda chuqurchalar bo'ladi mana shu chuqurchalarga biz eritmalardan solamiz masalan mana bu birinchi eritmani mana bu birinchi eritmani mana bu chuqurchaga solamiz ikkinchi eritmani ikkinchi chuqurchaga solamiz uchinchi eritmani esa mana bu joydagi uchinchi chuqurchaga solamiz demak biz eritmalarni mana shu gelga soldik endi biz mana shu elektrodlarni tokka ulashimiz kerak shunda tok mana shu elektrodlar bo'ylab harakatlana boshlaydi va endi biz bu asbobni bir necha soat davomida shu tokka ulangan holatda qoldiramiz va kuzatamiz agar biz bir necha soatdan keyin shu jarayonga qaraydigan bo'lsak mana bu chuqurchalardagi moddalar aynan dnk molekulalari musbat elektrodga tomon harakatlangan bo'ladi masalan tasavvur qilamiz mana bu yashil eritma ya'ni yashil bilan bo'yab olgan eritma bu eritmalar rangsiz shunchaki men ajratish uchun rang berdim bu joyda demak mana bu birinchi chuqurchadagi dnk molekulalari tasavvur qilamiz mana bu joyga kelib qolgan ikkinchi chuqurchadagi dnklar esa tasavvur qilamiz mana bu joyga kelib qolgan uchinchi chuqurchadagilar esa taxminan mana bu joyda bo'ladi e'tibor bering ular manfiy elektron tomonga emas musbat elektrod tomonga harakatlanyapti nega chunki dnk molekulasida manfiy zaryad bor edi manfiy va musbat zaryadlar bir biriga tortilish xususiyatiga ega demak bu joyda tortishish xususiyati orqali dnk molekulalari musbat elektrod tomon harakatlanadi lekin bu joyda ular bir xil tezlikda ketmaydi ularning og'irligi bu joyda ularning tezligiga ta'sir qiladi og'irroq molekulalar oldinga kelganmi yoki yengilroq molekulalar tez harakat qiladimi agar biz fizik qonunlarga e'tibor beradigan bo'lsak og'ir jismlar hozir mana shu joyda aynan og'ir dnk molekulalari sekin harakat qiladi chunki mana bu joyda agaroza geli bor agaroza geli bu molekulalarning harakatiga nisbatan qarshilik qiladi bu qarshilikni yengish esa yengil molekulalarda kuchliroq demak yengil dnk molekulalari bu joyda tezroq harakat qiladi agar biz bir necha soatdan keyin qaraydigan bo'lsak ular boshqa og'irroq molekulalarga nisbatan musbat elektrodga yaqinroq turadi nisbatan og'irroq molekulalar orqaroqda yana ham og'ir dnk molekulalari juda ham uzoqda turadi musbat elektrodga nisbatan demak bu joyda dnk molekulasining katta kichikligi ularning tezligiga ta'sir qilyapti mana shunday qilib biz dnk molekulalarini nisbiy jihatdan bir biridan ajratib olishimiz mumkin aniqroq qilib aytsam ularning nisbatan og'ir yengilligiga qarab bir guruhdagi dnk molekulalarini ajratib olishimiz mumkin lekin tasavvur qiling biz ularni og'irligini aniqlamoqchi bo'lsak ularning og'irligi qanchaga teng ekanligini bilmoqchi bo'lsak buni qanday aniqlashimiz mumkin biz bu joyda alohida boshqa dnk molekulalaridan foydalanishimiz mumkin masalan mana bu joyga dnk eritmasini solamiz ya'ni dnk mavjud bo'lgan eritmani bu eritmani biz alohida buyurtma qilamiz yoki tayyor holatda sotib olamiz sababi biz bu dnk molekulalarining og'irligini ulardagi juft asoslar qancha ekanligini bilishimiz kerak shunga qarab biz mana bu ko'rayotgan dnk molekulalarimizning og'irligi va o'lchami qanday ekanligini bilishimiz mumkin bo'ladi demak ki, mana bu biz ishlatayotgan dnk eritmasini og'irligini bilamiz tasavvur qilamiz mana shu eritmadagi dnklar mana bunday yo'nalishlarda ular turibdi mana bu joydagi dnk ning juft asoslari qancha ekanligini biz bilamiz masalan mana shu qatordagi dnk molekulalarining juft asoslari soni besh yuzta taxminan keling boshqa rangda yozaman uncha ko'rinmayapti demak besh yuz undan og'irroq bo'lgani hozir taxminan aytyapman ular bir ming besh yuz juft asosli bo'lsin undan ham og'iri besh ming juft asosga ega bo'lsin qarang biz mana shu dnk molekulalarining og'irligini bilamiz chunki biz mana shu dnk eritmasida qancha og'irlikdagi dnk molekulalari borligini bilamiz ularga yozib qo'yilgan bo'ladi qadog'ining ustiga besh ming juft asosli bir ming besh yuz juft asosli va besh yuz juft asosli dnk molekulalari bor degan axborot bo'ladi endi elektroforez jarayonida albatta jarayon so'ngiga yetganda biz qaraymiz mana bu besh yuz juft asosli dnk qatorida boshqa dnklar bormi ya'ni boshqa chuqurcha qatoridan kelgan molekulalar mana bunga qarang u mana shu biz belgilab olgan dnk molekulasiga juda ham yaqin turibdi demak u ham taxminan besh yuz juft asosga ega endi mana bunga qarang u bir ming besh yuz juft asosli dnkdan birozgina oldinroqda turibdi ya'ni musbat elektrodga yaqinroq turibdi demak uning juft asoslari bir ming besh yuzdan ozginaga kam lekin juda ham kam emas nisbatan kam shuning uchun u tezroq harakat qilib undan oldinroqda turibdi mana bu uchinchi qatordagi dnk bo'laklari esa besh ming juft asosdan orqada turibdi ya'ni u yana ham ko'p juft asosga ega biz mana shunday qilib o'rganayotgan dnk molekulalarimizning og'irligi ulardagi juft asoslar nechta ekanligini taxminan bilishimiz mumkin bu dnk bo'laklarini biz ko'zimiz bilan ko'ra olmaymiz bu ham juda muhim jihat agar biz dnk molekulalarini mana shu elektroforezda o'rganmoqchi bo'lsak jarayon boshida mana bu idishlarga biror bir bo'yoq qo'shishimiz mumkin yoki boshqa bir moddalarni bu moddalar shunday moddalar bo'lsinki ular o'zidan nur tarqatsin ya'ni ular flyoressent tabiatga ega bo'lsin mana shunday bo'yoq sifatida ishlatiladigan moddalardan biri etidi bromid etidi bromid keling yozib qo'yaman mana bu joyga etidi bromid bromid bu modda interkalyar xususiyatga ega bu nima degani mana bu joyda biz dnk molekulasini ko'rib turibmiz mana bu dnk ning uglevod fosfatli qismi ya'ni yon tomoni mana bu joyda esa uning juft asoslari mana bular o'rtadagi mana bu molekula etidibromid e'tibor bering u dnk molekulasining ichida joylashib turibdi demak u dnk molekulasining ichiga joylasha oladi uning strukturasida o'rtada joylashish xususiyatiga ega mana shuning uchun ham u agar dnk bor bo'lgan eritmaga qo'shilsa dnk molekulasining ichiga kirib oladi va elektroforez jarayonida mana shu dnk bo'laklari yig'ilib qolgan qismda agar biz unga ultrabinafsha nur bersak nur tarqatish xususiyatiga ega aniqroq qilib aytaman elektroforez olib borilgandan keyin agar biz mana shu gelga ultrabinafsha nurlarni singdirsak va maxsus asboblarda ko'radigan bo'lsak mana shu dnk bo'laklari o'zidan nur tarqatadi ularning nur nur tarqatishiga sabab etidi bromid moddasi borligi xuddi mana shu jarayonning haqiqiy tasvirini mana bu rasmdan ko'rishimiz mumkin mana shu rasmda haqiqiy elektroforez tasvirini ko'rib turibmiz bu joyda mana bu birinchi qatorga e'tibor bering mana shu birinchi qatordagi dnk biz o'lchamini biladigan dnk ya'ni mana bu birinchi qatordagi dnk tasavvur qiling mana bu qatorda besh ming juft asosli dnk bor mana bu qatorda bir ming besh yuz juft asosli va mana bu qatorda besh yuz juft asosli dnk bo'laklari mana bu o'rganilayotgan dnk esa e'tibor bering o'zidan nur tarqatib turibdi va u besh yuz juft asosli dnk ga yaqin demak uning tarkibida besh yuzdan ozgina ko'p bo'lgan juft asoslar bor biz o'lchamini biladigan dnk molekulasi eritmasida boshqacha o'lchamli dnk molekulalari ham bo'ladi faqatgina bu joyda besh yuz bir ming besh yuz yoki besh ming juft asosli dnklar bo'lishi shart emas boshqa o'lchamli masalan bir ming olti yuz bir ming to'rt yuz juft asosli dnklar ham bor to'rt yuz juft asosli dnklar ham bor umuman olganda eng ko'p ya'ni boshqa o'lchamga ko'ra nisbatan ko'p miqdorda besh ming bir ming besh yuz va besh yuz juft asosli dnk molekulalari ham bo'ladi shuni ham inobatga olib qo'ying endi sizda savol tug'ilishi mumkin mana shu joyda ajralib qolayotgan nur tarqatayotgan dnk qismi bitta molekuladan iboratmi yoki bu joyda molekulalar ko'pmi biz dnk molekulasi qanchalik katta bo'lmasin uni mana shunday yirik ko'rinishda ko'rish imkoniyatiga ega emasmiz ya'ni dnk molekulasi besh ming juft asosli bo'lsa uning uzunligi bir ikki mikrometr bo'lyapti uning diametri haqida hech qanday gap bo'lishi mumkin emas u juda ham ingichka dnk molekulasi qancha katta bo'lmasin bitta o'zi turganda biz uni ming etidibromid qo'shaylik ming ultrabinafsha nur ta'sir ettiraylik ko'ra olmaymiz juda ham ko'p yuzlab dnk molekulalari bir joyga to'planib qolsa ana o'shanda biz ularni mana shu usulda ko'rishimiz mumkin bo'ladi demak bu joyda mana shunday bo'lib bir joyda to'planib qolayotgan dnk bo'laklari yuztadan oshiq juda ham ko'p miqdorda va ularning o'lchami bir biriga o'xshash masalan mana bu qatorda besh ming juft asosli bo'lishi mumkin mana bu joyda besh yuz juft asosli bo'lishi mumkin demak mana shu gel elektroforez usulining umumiy ko'rinishi gel elektroforez usulining asosiy maqsadi dnk fragmentlarini bir biriga yaqin o'lchamli qismlarni ajratib olish ya'ni bir xil o'lchamda yoki o'xshash o'lchamda bo'lgan dnk molekulalarini boshqa o'lchamli molekulalardan ajratib olish